Turarmiz. Tinchmisizlar, omonmisizlar, akalar, yaxshimisizlar, charchamay. Biz bugun Farg'ona viloyat Bog'dod tumanidamiz. Bog'dod tumanida ishimizni yakunladik, akalar. Sizlarga qisqacha video обзор qilishga qaror qildik. Xo'p, нержавейка barellarimiz, akalar, o'zini zanglamasligi, uzoq yil xizmati bilan temir barellardan ajralib turadi. Narxlarimiz ham ayni vaqtlarda hamyonbop bo'lgan. Ko'rib turgan barelliklar 1 metrini 420 ming so'mdan barcha aksessuarlari ichida tayyor qilib berdik. Best firmani mahsulotlari, vodiylar bo'ylab qilinayotgan ishlarimiz barchasini YouTube kanalimizga joylab boryapmiz, akalar. Best firmani mahsulotlari 10 yil garantiya bor, xizmatlarimiz 2 yil servis xizmatlarga ega. Bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Vodiy bo'ylab olib borib o'rnatib beramiz. 10 dan ortiq bo'lgan fasonlarimiz mavjud. Telefon raqamlarimiz ekranda bo'ladi. Bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Telefon qilib bog'langaninglarda qolgan barcha ma'lumotlarni beramiz, xudo xolasa. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.